Assalomu alaykum akalar, yaxshimisizlar? Xudo xohlasa, biz o'z ishimizni boshladik. Заготовка ketayotgan jarayonlari molxonaga. 5 qirqliklarimiz mana shapkali bo'lib chiqadi. Korobkalar yasab tayyor qilib bo'ldik. 480liklarimiz shotilik. 5 qirq degani mana ferma shapkasi molxonaga. Bular ham hammasi уже tayyor bo'lib bo'ldi. Zigzagi, стойка si, plankasi. Mana akamiz заготовка ni qilyapti. Layk bosib, obuna bo'lib qo'yaverasizlar. Kuzatib boringlar. Surxondaryo, Denovdamiz. Mana shu tanigan, bilganlar bormi? Mana shu yerdamiz mana. Tojikistonga chegara ekan, bir kilometr chiqib chiqmas ekan. Orasi shu 1-2 kilometr.